payg'ambar bo'lmagan, ammo Alloh taoloning valilariga berilgan g'ayrioddiy ishlar mo'jiza deyilmaydi, bu karomat deyiladi. Karomatda ham shirk deydiganlar bor. Ko'p bunaqalar. Nima bo'lsa shirk nima bo'lsa kufr to'g'radi. Xullas, hamma yo'q qora unaqa odamlar uchun. Mana endi siz bilan biz dinni unaqa odamlardan emas, haqiqiy ahli sunna bo'lgan imomlardan o'rganamiz, karomat haqida suhbat qilamiz. Karomat tushunarli bo'ldi qisqachasi. Alloh taologa yaqin bo'lgan, Alloh taoloni aziz qilgan bandalari Alloh ularga karomat beradi ki bu ishlar odatda bo'lmaydigan ishlar. Odatga to'g'ri kelmaydigan ishlar. Tabiat qonunlariga tushmaydigan ishlar. Karomat ikki xil bo'ladi. Tug'ma karomat va mehnat bilan kasb qilingan, erishilgan karomat. Birinchi karomat bu butun inson zotiga berilgan karomat. Inson bo'lib dunyo